Toshkentga kelishim sababi armiya bo'lganda. Gap-so'z bo'lyapti, masalan, shunaqa deyshapti, unaqa-bunaqa. To'g'risi, mening internetim, telefonim interneti o'chmaydi. Ha, nima deb o'ylaysiz, O'zbekistonda MMA ortga qarab ketmayaptimi? Chechen, qirg'izlar, qozoqlar, tojikistonlik boyitsizlar bular. Lekin sizni ham Humoyun To'xtamurodov bilan munosabatingiz so'nggi yillarda o'zgardi. Sizda aybingiz yo'qmi shu narsa? Bilasizmi? Men bitta narsada, menda mana shu xarakter bor-da. Xato qilyapman, mana shu joyda xato qilyapsan deyman. Xato trenerlarimiz bilan azgina kelishmay qoldi, komandamiz bilan kelishmay qoldi. Bizani ustimizdan boshqa davlatdagilar kurishini xohlamayman. Yana orzumdagi qiz siz bo'lsa-da. Assalomu alaykum, qadrli sportchi sayti va uni barcha ijtimoiy tarmoqlardagi kuzatuvchilariga bugun Danga loyihasi navbatdagi sonini sizlarga taqdim etamiz, taklifam desak bo'ladi. Bugungi suhbatdoshimiz yaqindagina o'sha Rizm Promotionda yurtimiz sharafini munosib himoya qilib kelgan va bir necha yillardan beri UFC'de debyut qilishi kutilayotgan vatandoshimiz, MMA jangchisi Ramazon Temirov bo'ladi. Ramazon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Danga, Danga. O'zi Ramazon nechinchi yil va qanday oila tavallud topgan? Sizni hamma taniydi, lekin mana bunaqangi ma'lumotlar menimcha ko'pchilik bilmasa kerak. Ne, shunaqa endi o'zim taraf o'zim o'sha Qashqadaryodagilar, o'sha zalni men bilan birga trenovka qilgan insonlar biladi. Qanaqa sharoitdan chiqqanim, qanaqa qilganim. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida Shayxali degan mahallasi bor. O'sha mahallada tavallud topganman. 97-yil. 97-yilman. Oilada 4 o'g'ilmiz. Otam, onam, ukalarim. Hozir bu yerda o'zim mana ikkita ukam birga zalda trenovka qilishadi. Bitta ukamni ayam mana dadam mollari qoldirganman. Ularga qarab turishadi. Endi ko'p bir shu O'zbekistonda mana misol 70% yo 80% odam tanisa, o'shandan bir 40%lari bilan qanaqa sharoitda kelib chiqqanimni, qanaqa sharoitdan chiqqanimizni oson bo'lmadi. Endi xudo xohlasa bu yog'iga ham oson bo'lmaydi. Niyatlarimiz katta. Xudo xohlasa mana shu Mahmud Murodov birinchi bo'lib UFC'ga kirib tarix yaratgan bo'lsa, biz niyat qilganmiz, Allohdan so'raymiz, birinchi xudo xohlasa keyingi bayiz bo'lib o'sha UFC kamarini O'zbekistonga olib kirib tarix qoldirish xudo xohlasa. Aha. Ramazon Temirov bolaligi 3 ta so'z bilan ta'riflang. O'zingizni bolaligingizni. Bolaligim to'g'risi faqat shu trenovkadan iborat bo'lgan. Otam yoshligimdan, chunki dadam sportsmen bo'lganlar, o'zlari sportga qiziqqan. Qaysi sport bilan shug'ullanganlar? Boks bilan shug'ullanganlar. Endi o'sha vaqtda kurash i shu boks mumkin bo'lgan. Endi ular chiqa olmaganda, o'sha mablag' bo'lmagan, o'qimagan, bo'g'i bo'lmagan, shu mablag' bo'lmay qolgan, ishlari ko'p ish bilan bo'lib chiqa olmaganlar. Shu dadam o'zi ham niyat qilgan bo'lsa kerak, o'g'illarimni yaxshi sportchi qilaman deb Alloh yetkazdi. Yoshligimda faqat sport bilan shug'ullanardim. Befoyda ish qilmasdim. Maktabda ham o'qiganman, maktabni bitirganimdan kollejga o'sha menda anaqa bo'lgan, trenerlar tarafdan, ota-onam tarafdan yo o'qish tanlashim kerak bo'lgan yoki trenovkani tanlashim kerak. O'qiysanmi yoki trenovka qilasanmi deyishga, men trenovka qilaman deganman. Musobaqaga chiqib shu Dashi sport bilan ketaman deganmanda. Shu uchun faqat trenovka qilganman. Yoshligimdan faqat trenovkadan iborat bo'lgan shu qishloqda. Yaqinda oliy ma'lumotli bo'ldingiz. Jismoniy tarbiya institutini bitirdingiz va nima uchun aynan bu hujjatni, bu shunchaki hujjat sifatida qaradingizmi yoki oliy ma'lumotli bo'lish bu asosiy maqsadlardan birimi? Oliy ma'lumotli bo'lish asosiy maqsadlardan bittasi edi. Chunki to'g'risi, men hozir sizga aytaman. Men birinchi bo'lib Toshkentga kelishim sababi armiya bo'lganda. Bu yerga kelishim sababi shu Alloh sabab chiqqan armiya bo'lgan. Bizani o'sha bizo tarafda shu meni armiyaga so'rab kelishgan vaqti qo'l jangidan rezultatim yaxshi edi. Men armiyaga ketmaganman, ketmayman deganman. Shu faqat armiyaga ketsam men sportdan yiroqlashib qolaman deb o'ylaganman. Vaqtdan yutqizaman. Ha, vaqtdan yutqizaman deb armiyada bormayman dedim. Bu narsaga qo'shnilarim, yon atrofdagilar
boshqacha misol may bizga yana qildi. O'sha kak armiyaga olmaydi, o'g'lini bo'ypas, unaqa bunaqa gaplar bo'ldi. Ortiqcha gap so'z. Ortiqcha gap so'zda. Yashirotgan narsa yo'q, borini aytaman. Ke dadam menga aytdilar, o'g'lim, o'sha armiyaga ketishing kerak. Bitta gap so'z deydi, gap so'z, gap so'z bo'lyapti. Men sen shunaqa deyshapti, unaqa bunaqa. Men dada dedim, boraman, siz uchun boraman dedim. Keyin armiyaga ketdim. O'shandan keyin uje menda kanalni ochirish bor, bu yerga keldim Toshkentga. Bu yerda Mudofaa vazirligida 1 yillik xizmat qildim. Faqat trenovkada bo'ldim, Jasur aka bilan tanishdim. Oldin ham Jasur aka bilan tanishganmiz. Lekin zallarga trenovka qilmasdim, boshqa zalda qilardim Toshkentda. Keyin yozishib o'sha yonlarga borib ishlab, darshkin yo'l ochilib ketdi. O'qish masalasida ham xuddi shunaqa anaqa bo'ldi. Dadam, uydagilarim armiyani tugatding, endi o'g'lim azga o'qishga ham topshirgan rezultatlaring bor deyishdi. Siz adashmasam imtiyoz bilan kirgansiz o'qishga. Imtiyoz bilan kirganman. Qo'l jangida Osiyo chempioni bo'lganman, jahon chempioni bo'lganman. O'shanda institutga topshirganimda men shunaqa rezultatlarim bor desam qabul qilishmaganda. Bu olimpiyskiy vetku, olimpiyskiy vetda o'tadi bo'ldi. Faqat sankini olimpiyskiy rezultatga anaqa qilishmanda. Institutda. Ha, bir tin ko'rishdi. Shuncha misol muzlab qolmadingizmi shu gapni eshitgan? Bo'ldim, iloji yo'q, endi nima qilasiz? Men aytdim, men necha yildan beri mehnat qilaman, qancha misol juda ko'p yillar bo'ldi bu narsaga mehnat qilishimga, qilayotganimga. Qanchadan qancha bayislar bilan urushdik, O'zbekiston bayrog'ini ko'tardik. Olimpiyskiy bo'ladim, ne olimpiyskiy bo'ladim, baribir O'zbekiston bayrog'ini ko'taramiz-ku biz deb aytganimda bizaga shunaqa aytilgan. Bo'lmaydi deyishdi. Keyin? Bo'ldi dedim, men o'sha yerda fizkulturniga topshirdim o'sha yili. Topshirganimdan keyin imtihonlar bo'ldi, imtihonlardan o'tdim. Atletchini o'tdim. Menga chiqarishmadi, bali, hech narsa chiqarishmadi. Sparring bo'ldi, sparringda bitta bolani yaxshi urdim. Menga shunaqa bo'ldi-da, sparring bo'ladi, ularda ko'rgazma qilib berish kerak ekan. Endi sparring bo'lgandan keyin urish kerak. Men urdim. Urdim, yiqitdim. Menga o'sha yerdagi boks trenerlar aytishdi, "Sen nima sportdansan?" deb. Men aytdim, "MMA" dedim. Bizga chiroyli bo'y ko'rsatishing kerak edi. Men chiroyli bo'y ko'rsata olmayman. Biz MMA urushamiz, faqat uramiz, yiqitamiz. Boshqa narsa yo'q bizda dedim. U boksda bo'ladi deb aytdim. Keyin qarochi, bo'ldi qarochi, senga bal bo'lmadi, bizga yoqmadi anaqa dedi. Xarakterimiz kelmadi. O'qish kira olmaysan dedi. Men aytdim, bo'ldi dedim, aka dedim, Alloh taqdir qilgan bo'lsa men shu yil o'qishga kiraman dedim. Ishonasizmi? Keyin o'sha yil o'qishga kirdim. Prezident qarori bilan Bobur aka prezident bilan gaplashganlar. O'sha birinchi o'rinda kirganlardan men edimda. Chunki rezultatim o'sha yerda bolalar ichida eng yaxshi rezultat meniki edi. Prezident hamma 10 ta bolani ham o'qishga kirgizsin deyishdi. Shuni ham o'qishga kirib bordimda. Keyin domlalar bilan ko'rishib gaplashdim. Instagramda ko'p o'tirasiz, juda ham ko'p premier efir qilasiz. Bu sizga xalaqit qilmaydimi? Umuman sportchining Instagramda ko'p o'tirishi qanchalik to'g'ri? To'g'risi, mening internetim, telefonim interneti o'chmaydi. Bilaman. O'chmaydi. Boshqa narsalarga ko'p o'tirmayman, telefonni ko'p gaplashib o'tirmayman. Instagramga qanaqa vaqtda kiraman? Misol, ovqatlanayotgan vaqtimda. Ko'p men premier efir qilaman, e'tibor bersangiz, ovqatlanayotgan vaqtimda qilaman. Chunki boshqa yana erimning savollariga javob berasiz hammasiga. Shunaqa, chunki odamlar kibrga berilib ketdi deyishmasin deb o'ylayman. Anaqa qilamanda, har birta 200 ta, 300 ta, 400 ta odam kirsa ham, boyimdan keyin promo efir qilaman, e'tibor bersangiz 500, 600, 700 bo'lib ketadi. Shularga ham har birtasi qolmagan javob beraman, chunki ular ham menga o'sha havas qilib, muxlis bo'lib yozishyapti, shu savol yerda qolib ketmasin deymanda, savollarga javob beraman. Auditoriyangizni bir to'rdan bir qismi qizlar. Instagramdan qizlar ham yozib turadimi? Ha, ko'zim ko'p yozadi menga. Munosabat qanaqa bo'ladi? Reaksiya. Unda to'g'risi yozishiga qarab bilasiz-ku, kim qanaqa yozadi. Endi men bilmasam, siz shuni ayting. O'zi yozishganingizni kimdir
boshqacha ma'noda yozadi, kimdir haqiqiy muxlis sifatida yozadi. Xo'p, haqiqiy muxlisdan surtdashimiz. Unaqa yozgan insonlarga reaksiya qanaqa? Yozmayman. Gaplashmayman ular bilan. O'chirib tashlayman Instagramda. E'tibor bersiz, qizlarga ham dash podpiska tashlamaganman. Menda ko'p tashlashadi podpiska, men ko'p yozishadi. Nega podpiskani qabul qilmaysiz? Men qizlarni qabul qilmayman. Shu oldinda nol vaqtimda xuddi shunday edi menda. Instagramda shey oqtirmayman o'zi. Qizlar bilan. Yaxshi ham emas-da. To'g'ri. Din tarafda ham to'g'ri kelmaydi-yu. Qizlar bilan gaplashish. Bizlar maqsadimiz katta, aka xudo xolisa. Unaqa hali anaqalar vashe ko'p bo'ladi. Unaqa narsalarga e'tibor bermaslik kerak. E'tibor bersak UFC'ni kabarni kim olib keladi O'zbekistonga? Xo'p. Men endi hozir aytyapsiz-ku, demak, hali beri uylanish rejangizda yo'q. Xudo xolisa, men shu yil ikkita boy o'tkazib, inshaalloh menga ikkita boy qolgan kontrakt Ryzen'da. UFC'ga kirib bitta jang o'tkazganimdan keyin xudo xolisa to'y. Inshaalloh. Inshaalloh. Ayni damda UFC promotionida 3ta qirg'iz, 7ta qozoq va 4ta tojikistonlik sportchi bor. Ya'ni qo'shnilarimizdan birida 3ta, birida 7ta, birida 4ta sportchi bor. Afsuski, o'zbekistonlik jangchilar UFCda atigi bitta, u ham Mahmud Murodov, adashmasam Mahmud Murodovning ham bitta jangi qoldi xolos. UFCda o'sha kontrakt bo'yicha. Nima deb o'ylaysiz, O'zbekistonda MMA ortga qarab ketmayaptimi? Solishtirsak qo'shnilarimiz bilan. Çünkü MMA'nın piki barbar UFC bilan o'lchanyapti bugun kunda. Shunaqa. Endi bitta narsani aytasizga, boshqa davlatlarda boshqa anaqalarda sportchilar, MMA sportchilarida MMA sportchilarida bir-biriga bo'lgan mehr-oqibat kuchliroq. Bir-biriga bo'lgan poddeshka kuchliroqda. Ya'ni Qirg'izistonda, Tojikistonda, boshqa davlatlarda. Chunki ko'p zborlarda yuramiz, biz ko'rdim, men eminno shu Chechen, Qirg'izlar, Qozoqlar, Tojikistonlik boyitchilar bular kamanda bo'lib zborlarga borishadi. Yaxlit bo'ladi. Ha. O'zbekistondagilar ham o'tgan safar Tailandga borganmiz musobaqaga. Ko'p borishgan. Hammasi har xil joydada. Yo, keling, buni manaqa aytaylik, hamma klan-klan bo'lib ketgan. Qabila-qabila desam xuno eshitiradi, klan-klan bo'linib ketgan. Shunaqa bo'linib ketishganda bitta birlashish bo'lmayapti bizda. O'sha uchun bizda ozgina orqaga ketish shu kuzatilyapti. Bizda zo'r bayisda ko'p. Bizda UFC'da bayisda ochib ko'payib ketadi. Faqat birlashishimiz kerak edi. Bitta bo'lishimiz kerak edi. Poddeshka qilishimiz kerak. Hozir mana Nursulton chiqdi UFC'ga. Lo'lisi buni ham poddeshka qilishimiz kerak. Hozir Glavni boyladi pashti. Lekin biroz raqibi kuchliroq. Kuchliroq zaminaga chiqqan chunki 10 plus edi. 10-0 edi rekordi. 10-0. 10-0 rekord raqibi. UFC'de Dana White seriyada bitta boy nokaut qilgan, UFC'de ham bitta boy nokaut qilgan. Kuchli boyiz. Lekin biz O'zbekistonlimiz, poddeshka qilishimiz kerak. Tojikistonlik boyizlar UFC'ga kirganda qanaqa poddeshka qilish ko'rdingizmi? Vashe, bizda ham xuddi shunaqa poddeshka bo'lsa, bizda zo'r sportsmenlar ko'p, aka. Bilmadim, aytmayman deyapsiz-ku, lekin sizni ham Humoyun To'xtamurodov bilan munosabatingiz so'nggi yillarda o'zgardi. Shunaqa. Bunga nima sabab bo'ldi? Mana o'zingizga tegishli savol bering, tushundim, hamma uchun gapirmoqchi emassiz. Mana sizga tegishli savol. Bunga to'g'risi bir-ikkita yolg'on narsalar, yolg'on. Shuni batafsil ayta olasizmi shu narsani? Yo, ayta olmayman. To'g'risi endi fitna ko'payib ketmasin, yana ham o'rtamizda chunki biz ikkalamiz gaplashganimizda bir-birimizni kechirdik Alloh uchun. Bo'ldi, hech qanaqa gap-so'z yo'q o'rtamizda. O'sha ko'rganimizda salom alaykumiz bo'ladi, bemalol. No, lekin oldingidek emas, oldingidek to'g'ri, yaqin oshna, Alloh uchun yaxshi ko'raman, unaqa gaplar yo'q. Endi bir-ikkita shu o'zini shunaqa bo'lish kerak ekanda. Xo'p, sizda aybingiz yo'qmi shu narsa? Bilasizmi, men bitta narsada, menda mana shunaqa xarakter bor-da. Odamni boruvchi qanaqa xarakter bo'lsa, shunaqa gapiraman, qabul qilaman, gapiraman-da. Aybi bo'lsa, mana bu joyda ayb qilyapsan deyman. Xato qilyapman, mana bu joyda xato qilyapsan deyman, xatolarini aytaman-da. O'sha uchun ko'p insonlar mani shu yuziga aytganim uchun yomon ko'rishadi-da. Ko'p insonlar emas, o'zi shunaqa gaplarni yoqtirmaydigan insonlar-da.
o'sha uchun ham o'rtamizda ozgina kelishmovchilik bo'lib qoldi. Ham trenerlarimiz bilan ozgina kelishmay qoldi, komandamiz bilan kelishmay qoldi. Men undan o'tib ham trenerlarimdan o'tib, komandamdan o'tib u bilan keyin yaxshi munosabatda bo'la olmasdim-da. Tailandda ham birga bo'ldik. Zibor mashqlarni o'tkazdik, bitta zalda qildik. Bitta joyda uchib ketdik samolyotda. Lekin shu sportsmen sifatida bir-birimizni hurmat qilamiz, tamam. Do'stlik yo'q endi. Endi oldingidek do'stlik yo'q-da. Achimaysizmi? Siz juda ham zo'r do'stlik deysiz. Ya, aytdim-ku, endi duo qilsa Alloh insof bersin har birimizga. İnşallah yaxshi bo'lib ketar. Duo qilsa, muhimi o'sha Alloh yuragimizga solsa Allah bandalarını keçirgen, bize evet. Yani daha olası birbirimizi keçirip keçirgenimiz, yani yine yani yakışık olup gideriz belki. Son kapatlarda Uzbek MMS'de hem trash talklar korunuşu başladı. Birinci olup Holbrook'a başa verişti. Cüdyem zor trash talk buldu, reaksiyem zor buldu, yakunem zor buldu. Uşa Samarkandlı Polvon'a gittik, yani Holbrook'a uzayan bir apçıktıra cengi. Bu judayam chiroyli trash talk bo'ldi, ikki tomondan ham. Hech qanday ortiqcha anaqasiz. Va lekin sekin-sekin o'zbek MMA'da ham trash talk paydo bo'lyapti. Shaxsan men o'zim face to face da murabbiylarni o'zi so'rayotganini ko'ryapman, shou qilinglar deb. Bunga munosabatingiz qanaqa? O'zbek sportiga, ya'ni o'zbek MMA'siga hozir trash talk qay darajada singib boryapti? Bunga uzumi trash talkga munosabatingiz qanaqa va nima uchun siz trash talk qilmaysiz? Men to'g'risi trash talk o'zbekistonliklar bilan qilgim kelmaydi. Chunki biz bitta bayroq ko'taramiz aka. Bizani ustimizdan boshqa davlatdagilar kulishini xohlamayman. Chunki shu ko'p zborlarda borganimizda menga o'zimga aytishganda, nimaga sizlar bir-birlar o'zlaring buni o'zlaring urushasiz deb aytganda menga. Ya'ni boshqa millat vakillari, boshqa davlatdagi sportchilar aytgan shu narsani juda qattiq ta'sir qilandi. Nimaga sizlar o'zlaring buni o'zlaring urushasiz deganda? Nimaga boshqa joylarga borib urushmaysizlar degan? Şu bolalar aytishgan bir kishi shu trish tok qilayotganlarni hozir chiqayotdi-ku stoyga turishda ham bilmaydi trish tok qiladi. Shunaqaligi shular gapirishganda. Shu uchun men yoqtirmayman. Kim menga vizib tashasa, endi hali hech kim vizib tashagani yo'q. Agar tashasa, shu Instagramlarda ham u buni uni qiling, bu bilan bu qiling deydi. Men zalga kelsin, bizaga menga opit deyman, menga bayets kerak, menga urishim kerak. Mani sparringga o'sha sparring partner bo'lish kerak ular. Men juda ham xohlayman. Lekin ommani oldida emas, o'zbekistonlik bilan o'zbekistonlik chiqib bir-birini mana bu yerda urib, birini qonatish yaxshi narsa. Yoki haqorat qilib. Ha, yoki haqorat qilib ustidan kulib yaxshi narsa emas. Shapot ular prosta o'zimizni millatni, o'zimizni bir-birimizga bo'lgan haqiqiy misol erkaklarni ustidan bir-birini ustidan kulish. Men shunaqa deb hisoblayman. Trishtok qilaman mana, e'tibor bergansiz-ku. Hazil aralas. Boylada qilaman, boshqa davlatdagilar, mana boshqa davlatdagilar bilan urushsam, O'zbekistondan. U ham face to face. U ham face to face. Jangda shu borimni berib urushaman. Alhamdulillah. Shunaqa, mana o'sha O'zbekistonda o'zi trishtok qilgim kelmaydi. Menga emas. Xo'p, mana Ramazon 1997-yil tug'ilganman dedingiz. So'nggi paytlarda mana siz tengi sportchilar ayni damda pikka chiqib kelyapti. O'zini pik sport formasiga chiqib kelyapti. Va bugun MMA olamida qadrlanmayotgan iqtidor egalari ko'pmi, kammi yoki hamma iqtidorlilar hozir ko'z oldimizdami yoki juda ko'plab iqtidorlilar yetib kela olmayaptimi bu yergacha? Juda ko'plab iqtidorli bayislar bizda ko'p. Masalan, o'zimiz Qashqadaryoda ham yaxshi borlar ko'p. O'zimiz zalda Muzaffariga xudoy qilib birinchi trenerim bor. Bobur aka Qurbonov bor zalimizda. U zalda ham borlar ko'p. Shu iqtidorli borlar ko'p. Ularni hammasini misol bu yoqgacha aytganingizda yetib kelmayapti. Shu olib chiqish kerak. Chunki bizda kam musobaqalar bo'libdi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz misol bitta Muradov bo'ladi. Yoki Muzaffariga Rajab turniri bor, ATF u bor. Unda misol endi bizda bayitsda ko'pdi. Kartga sig'maydi. Kartga sig'maydi. O'sha uchun ko'proq bizda mehmonxonalar uyushtirilishi kerak, organizatsiyalar ko'proq ochilishi kerak.
ko'proq shunaqa musobaqalar bo'lsa, masalan, Qirg'izistonga qancha ligasi bor? VIF bor, AFC, GFC, yana Qozog'istonda ham ko'payib ketdi. Boshqa ko'payib ketgan, Nayza bor, Nomad bor, bu Nomad bor, qancha anaqalar ochilib ketdi Qozog'istonda. Octagon. Octagon, boshqa ko'pda. Bayetsda xohlaganiga o'xsha. Bu masalan bunga bitta bayetsda bu liga. Yana ular Rossiyadan taniqli sportchilarni olib kelishyapti bu yerga. Shunaqa, shunaqa. Shuna qilib bizda ham xuddi shunaqasini qo'ysak bo'ladi. Endi bizda hozir bitta Muradov bilan Atef bo'lgan. Endi Muradov e'tibor berayotgan bo'lsangiz, hozir to'xtab qoldi sababi Mahmud akani xudo xolisi boyidan keyin yana jonlantirasizlar. Yana ikkita uchta turnir sirasi bo'ladi. Xudo xolisi izmagini turnirlar bo'ladi. Hamma hozir o'sha fikr, xayol boyda bo'lib turibdi Mahmud akani boyiga. Aytmoqchimanki, ko'proq bizda musobaqalar uyushtirilsa, shunaqa yosh, talantli, iqtidorli bolalar ko'rinadi ko'zga. Siz baribir ochiq ko'ngil yigitsiz. Men jiddiy ko'rinishga, ya'ni zloy ko'rinishga harakat qilganingiz bilan sizni taniydigan bolalar, masalan, shu MMA atrofida yuradigan insonlar biladi. Hozirgacha ochiq ko'ngil yigitsiz. U sizni ijtimoiy tarmoqdagi obrazingiz, u tashqaridagilar uchun shunaqa. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, sizni hayot o'zgartirib boryaptimi yoki siz hayotga moslashyapsizmi? Savol shundan iborat. Nima desam bo'ladi menga? 5 yil avvalgi o'z versiyangiz bilan o'zingizni solishtirgan holda shu savolga javob bering. O'zi o'sha vaqt davomida xarakterlaringiz, odamlarga munosabat, odamlarning sizga bo'lgan munosabati, o'sha qilinayotgan sizga bo'linayotgan bo'lsa munosabatlarga qarab sekin-sekin o'sha pan yeb-yeb sekin o'zgarar ekansiz-da. Hayot o'zi tarbiyalab qo'yar ekanda, hayot o'zgartirar ekan sizni. Nima o'zgaryapsiz? Endi misol ko'p yaxshilik taraflarga, to'g'risi endi bilmadim, yomon tarafga emas. Xudo xolisa alhamdulillah. O'sha vaqtda hammaga ko'proq hammaga ishonch bo'lgan, ishonch ko'p bo'lganda, hozir odamlarga emas, ko'proq Allohga ishonaman, Allohga tayanaman. Nimadir qilishdan oldin kimgadir ishonib qolmayman. Kimgadir ishonib qolsangiz, mana shu bitta insonga ishonib qolsangiz, Alloh taolosi sizni o'sha insonga suyab qo'yar ekanda, ishlaringiz ham rivojlanmas ekanda, shu narsani bildimda ko'pincha. Faqat o'sha nima ish qilishdan qat'iy nazar, nima bo'lishdan qat'iy nazar, faqat Allohga tavakkal qilaman hozir. Allohdan so'rayman, faqat oldinga harakat qilaman. Bandalarga ishonib qolmayman. Tushunarli. Mana yaqinda Jasur aka deyapmiz. Jasur aka bu o'sha O'zbekistonda bag'ishlangan Jasko Coach. Shunaqa. Jasur aka desa ko'pchilik tanimasligi mumkin. Jasko Coach. Men o'zim ham suhbatlashganman zallariga borib. Va o'sha yaqinda bir Instagramda bitta gap gapirganlarini ko'rib qoldim. Hammani turg'izib qo'yib, o'sha o'zingizlarning komandangizlar bor, ana sola-sol komanda. Hammani turg'izib qo'yib, sizni uni bo'yingizdan ushlab olgan Jasko Coach. Ey, salla o'ylamalaring, buni ko'proq yaxshi ko'radi. Hammangni birdek ko'raman, hammang menga birdeksan. Shu gapni eshitdim, tushundim, demak, o'sha gap to'g'ri ekan. MMA olamida Jasko Kovach lyubimchik deyishadi sizni. Bu eshitib qoldingiz. Endi biz jurnalistmiz-ku, biz shuni ichidamiz. Yo'q, uni unarsa video qo'yilmagan-da. Yo, bu video qo'yilgan. Qo'yilganmi? Bitta o'sha sal uzoqroqdan tushib qolgan. Men u narsani aytaman, hozir chuqurlashsak, men savollarning tarixini aytib berishimga to'g'ri keladi. Savol shundan iborat. Jasur akani qanaqa qilib hurmatini qozondingiz? Nimani evaziga? Va nima uchun sizga ishonch kreditini berdi Jasur aka? Chunki Jasko Kovach ham hayot davomida juda ham ko'plab xatolarni qilib, erta boshlagan va erta tugatgan jangchilardan-da. Jasur aka ham o'sha aytdimi, boshida kelganimdan ancha sinaganlar meni. O'zimni anaqa menga tashlab qo'yganlar, misol mana shu ishlab, trenovka qilib yurib, misol ko'p e'tibor bo'lmagan. Endi qanaqa mendan oldin kelgan bolalar ko'p edi. Islom aka bordim, Muhammadjonov, bolalar ko'p edi mendan oldin kelgan bolalar. Ko'proq e'tibor ularga bo'lardi-da. O'shandan men sabr qilib, xudo xolisi, mana shu trenerimni xuddi bularga o'xshab, eng yaxshi shogirdi bo'laman deb. Lyubimchik. Sabr qilaman, lyubimchik bo'laman deb sabr qilganman, sabr qildim. Allohdan so'radim, to'g'ri yurdim. Shu Jasur aka haqlariga xiyonat qilmadim, boshqa zallarga o'tib ketmadim. Har qanday holatda ham orqalaridan gapirmadim, yomon so'zlar aytmadim. Har qanday holatda ham shu insoniylik tarafdan Alloh uchun yaxshi ko'rgan deb aytganman akamga, Alloh uchun yaxshi ko'raman. O'sha insonni haqiqiy samimiyligi uchun ham Alloh uchun yaxshi ko'raman-da.
Şu sabır qilganim uchun ham bilmadim Alloh shu eng yaxshi ko'rgan shogirdlardan bittasi qilib qo'ydi. Yonlarda yurib, hech qanaqa noto'g'ri gap gapirmadim. Lishni ularga nisbatan ortiqcha gap so'z bo'lmadi menda. To'g'ri ortada har xil vaziyatlar bo'ldi, fitnalar bo'ldi. Sizni boshqa zavlab ketmoqchi bo'ldi. Endi har qanday vaziyat, ko'p vaziyatlar bo'ldi. Endi shunday qilib, o'shanda ham men Jasur akaga ishondim, Jasur aka menga ishondilar. Alloh taolo o'zi ko'rsatib qo'ydi. Kim qanaqaligini, kim shu yonida yurishini ko'rsatdi. Xo'p. Mana Jasur aka haqida gap ochildi. Yaponiyaga birga borib keldinglar. Men sizni ko'zingizda hech ham qo'rquv ko'rmagan edim jangdan oldin, lekin Yaponiyada ko'rdim. Qo'rquv bor edi. Bu nima bilan bog'liq? Chunki birinchi marta menga unaqa qo'rquv bo'lishining sababi birinchi o'zbek bo'ldim, Ryzen uchib ketayotganingizda xavotir bor edi. Qo'ndingiz, face to face tarzingizni ko'rdim, aytdim, "Oh", dedim, "qo'rquv bor, birinchi marta ko'rdim qo'rquvsizni." Men sizni o'zi hazil xusul bilan aytib qo'yay, anchadan beri kuzataman Instagramda. Ha. Qo'rquv aytdim-ku, katta bosim bor edi. Birinchi o'zbek Ryzenda bizga yutishimiz kerak edi bu boyda. Butun ota-onam, butun vatanim oldida men yutishim kerak edi. İma borganimda bunaqa organizatsiya urushmaganman. UFC'dan kam emas, UFC'dan ustun bo'lsa ustun, balantroq bo'lsa balantroq. Tashkil ishlar masalasi bo'yicha. Tashkil ishladi. Juda boshqacha ekan ularda. Men uje ularni ko'rib, arenani kattaligini ko'rib, uje menda azgina qo'rqish bo'ldi. Ya'ni hamma o'sha kartada jang qiladiganlar yonma-yon chiqib rasmga tushdinglar. O'sha vaziyatda siz o'zingizni yo'qotib qo'ydingiz-da. Yo'qotib qo'ymadim, aytolmanu azgina birinchi anaqa bo'ldi. Endi xudo xolis keyingilari bunaqa bo'lmaydi. Bu menimchachi raqibdan qo'rqish emas, bu boshqa boshqa formatga tushib qoldingiz-da. Bu siz ishtirok etgan face to face emas, bu siz ishtirok etgan jang kechalari emas, bilmadim. O'zingizni erkin his qila olmadingiz. Chunki men ko'p O'zbekistonda urushdim, Muradovda urushdim, keyin misol Braziliyada urushganim, anaqa bilan Qozog'istonda urushganimda ham, Braziliyada urushganimda ham bunaqa bo'lmaganda menda. Qaytangiz Qozog'istondan ancha ishonchli chiqib kelasiz qo'shiqlarga anaqa qilib juda ham jiddiy bo'lib. Shunaqa. Aytdim-ku, u yoqda bilmadim, o'sha bosimni bosib qo'ydida men azgina. Atak undan chiqib keta oldim, o'sha boyda Jasur akaga azgina aytdim, aka dedim, men уже hayajonlanyapman dedim, azgina motivatsionni gaplayaptilar. Urdilar azgina shapatlab yuzlarimga o'zimni keltirdim. O'yga nastroyni berdim, Allohga tavakkal qilib chiqdi, yutdi. Xolisi bu safar unaqa bo'lmaydi. Ishonaman, ishonaman. Men nimaga Ramazonni hurmat qilaman? Ramazonni qalbi bilan ko'zi bittada. O'shaning uchun sizda o'sha qo'rquvni ko'rib, men o'zim qo'rqdim. Shunchalik keyin bildim, jangga chiqqanda ana o'sha hammasi chiqib ketib qoldi shekilli. Birinchi zarbangizdan keyin, birinchi zarbagacha ham biroz bor edi hayajon. Bitta urganingizdan keyin bo'ldi dedim, tugadi u. Birinchi raundda o'zi oxiriga ham bormasa kerak. Xo'p, Ryzendagilar sizni bunaqangi yorqin ishtirokingizni qanaqa baholashdi? Xo'p, O'zbekistonda o'zi ular O'zbekistonda bunaqa misol yaxshi bayisda borligini bilishmas ekanda. Chunki O'zbekistonda siz flagman bo'ldingiz, birinchi O'zbeksiz. Menga boyda urushim oldi trenerlarim yetishdi. Hamma anaqa dedi, bu O'zbekistonda ko'p bayisda kirishi uchun dedi. Bu anaqa sharoit yaratib beradi dedi. Yo'l ochib berish. Yo'l ochib beradi dedi. Agar chor jang qilsa dedi, boshqa o'zbekistonlik bayislarni ham chaqiramiz. Shu Jasur aka orqali endi Ryzenda bayisi ko'payadi. Ular kutmagandi mana bunaqa jang bo'lishini. O'sha matchmakerda o'zi ham kelib menga o'sha men Jasur aka bitta tarjima o'zbek bola bordi, uchalamiz o'tirib, to'rtalamiz o'tirib gaplashganimizni aytdi. Hamma hech kim sendan bunaqa zarba kutmagandi. Sani vesingda bunaqa zarba berayotgan baytlar kam dedi. Уже sani yaponiyalik muxlislaring ko'payapti, yaponiyaliklar sani yaxshi ko'rib qolyapti. Keyingi janglarimda shunaqa jang qilsang, senga уже yana ham xohlagan vaqtingda, xohlagan sanangda senga tayyormiz deganingda jang beramiz deydi. Aha. Ramazon Tebirov mana shu MMA sport turi orqasidan ishlab topgan puli 100 ming dollardan ko'pmi kammi? Yo'q. 50 ming. Borib qolsa kerak. Xo'p, shu 50 ming umringizni shuncha yilini hisoblashga, sarflashga arziydimi, arzimaydimi? Arziydi aka. Nimaga? Bu sport, yo'q, mana, sport o'z yo'liga, sport o'z yo'liga.
Uzunman değerli 10 yaş yüzden beri zaldasız. Gel pul yemez, ben pul için doğrusu, pul için olmaz. Ne mi uçun onda? Şu niyet, otamga söz vergen ben de. Ya hem pulam topiş, nolikin pulge unçalim anakamıyor bana. Ne madde sen boladı? Generalim yaxşı general olmuş tam haklıydı. Nolikin birinci orundaki niyetim hazır. Ben de şuna kadar variant bosa, UFC'ye şuna kirasan, prosto tekin görüşürsen birinci boyunlisi şuna razı olamam. Şuna razı olamam. UFC'ye kirasan sana pulini ama bize olamız 100 bin dolar sanki bana. Birinci boyunca bize olmanı 20 bin, 30 bin dolar. Nakat olsa 50 bin dolar bonusu bula bilasın. Şuna kadar, şuna kirasan o da olası uğraşasın. Rekirdim hem, hemen arasam alhamdülillah yeterli. Tekin görüş verirsen size uğraşamam. Birinci oranında pul olmaz bende. Bahtli buluş için pul kaç tane mi? Şimdi pul... Şimdi bir tane arsa da... Pul bulmasa... yaşaş kıyın o ki. İmkansız. İmkansız da. Pul bulsa hemen arsa... Bahtli, bahtli bulasız, hemen arsız buladı. Sonra uylansız, ayoliz, otoniz... Yaşaşaş kıyın, umura göbarası, okulası, bukulası, hayatı güzel buladı. Fakat onu doğru işletişte bağlı. Kimlerdir 100 bin dolar topladı, hayır bereket yok. Zor. Hayır ketken. Hayır ketken bilmiyor kolad. Kaç kişiletken bilmiyordu. Kimlerdir 10 bin dolar topladı, lakin hayat cüde güzel oldu. Doğru. Şuna kararsın. Hop, blitz kısmını alalımız. Ben kısa soru veremem. İmkan kadar haklayın uzun, haklayın kısa cevap veresiz. Hop, Ramazan Tibirif nemeden korkadı? Allah'dan korkama. Bol. Başka yine? Ya işte ne var mı yine ki? Hayat armağanız var mı? Armağan mı? Armağan hazırça şu otanem umura göbarır. Uzun başımı kurtar bari baş niyetim var. Maşını abi erişti. Allah yetkizdi. Yine bitti şu. Maşlar seni kısam. Otan bana anam uzun. Bilen bir gün abarıp, başımı kurtarıp abarsam daha olası ayağlardan öpsem başka erhanım yok ki. Hayatta düşüp kalgen en mürekkep vaziyetinizini isleyin. Nimeler bulgen edin? Nimeler bulgen edin abdeşiğimiz? En mürekkep vaziyetiniz. Bir özüz kalgen misiniz? Yalgız mı? Pulsuz mu? İmkansız mı? Koçada mı? Üyde mi? Ama en mürekkep vaziyet. Oğul böyledi, kop böyledi bu narsa hayatta. En mürekkep narsa Cesur akem bilen, trenerim bilen, ortamızın fitness alışı hareket kılışken. Batasıl? Yok, yok. Onu ne demek ettiniz onda? Yok, maç dersen etişim kiri. Azı azı cesur akem çündü, siz çündünüz bu oldu, hiç kim çünmedi başka? Şey, fitness alışı insanlığım çünü oladı ki. Ha, tor kişiyi gensin değil mi bunda? Ha, tor kişi nasıl kof kişi olmuş ya. Tamam, hani çün aldı, hemme. Şimdi muhlisteki cevap vereyim, ne mi bu kendim? Şu az yine ben cesur akem orkasından yomonlaştı deyişken yomon gaplar yetişti deyişken cesur akem şu harxil ben az yine kozlarına yomon ko'rsatmoqchi bo'lishdi. Lekin cesur akem bu so'zlarga ishonmasdan şu men bilan birga bo'ldilar vaqt o'zi ko'rsatib qo'ydi keyin kim qani. Xo'p, nima yordam berdi shu murakkab vaziyatdan chiqib ketishingizga? Nima yordam berdi? Sabr. Çırali sabır. Çırali sabır yordam verdi. Allah'dan soradım. Şu fitnetçilerin yüzünü uzun açıp koyduğum dedim. Açıp koyduğum çırali sabır peki. Eğer şu fitnetçiler halsızlığı işletiyorken mesela ne diyeyim böylerdiniz? Önlük fitnetçi beyler. Makalasılar. Yaxşı, yaxşı. Bugün interviyonuz tep zor otattı. Çünkü ben bu balen antiden beri kuzetim. Muhulisiz ben. Ve ben mesele kılıyordum. Uzun siz buna sohbetleşip. Hazır bu mesele keç kolunu saat 11 yarım taş kendi. Hop, kettik. Nemen umru kıska? Nemen umru kıska? Şu yalgancılıydı. Kaçan ahır gümette yığladınız? Ve ne demek? Ben doğrusu kop yığlayayım mı? Allah'a bilen yapışkanımda kop yığlayayım mı? Ki otanem mesle kop yığlayayım ben de. Çünkü
onam bilan otam juda yaxshi ko'raman-da aka. Shu ularni anaqaga tezroq mana shu umraga yetkazishga olib borishim kerak-da. U o'sha narsaga kech qolmasdan tezroq anaqa qilaman-da, xudo xolasa. Kech qolib ketmasdan davolasa o'sha narsadan qolsam keyin yaxshi bo'ladi. Hozir hayotda o'zingizni baxtli insonman deb ayta olasizmi? Baxtli insonman. Ota-onam bor, baxtli insonman, ukalarim bor. Baxtli insonman aka. Shunday. Xo'p. Endi bu yana bir eksklyuziv. Sizning orzuyingizdagi qiz qanaqa bo'lishi kerak? 3 ta eng muhim xislati. Endi orzuyimdagi qiz. Men orzuyimdagi qiz semiz bo'lsa-da. Ozan, hammaning xayoliga shu keldi shekilli. Yuzi to'la sevib kelmasa. Ya, bu o'zi jiddiy joyi edi o'zi. Mayli bo'lti bugungi intervyu shunaqa bo'lsa bo'la qolsin mayli. Xo'p, hozir biz chekka surib qo'yamiz. Endi xudo xolisa to'g'risi shu Allohdan qo'rqadigan yaxshi soliha xudo xolisa inshaalloh otamni onamni xizmatini qiladigan man nima desam aytganlarimni qiladigan o'sha yaxshi Alloh uchun yaxshi ko'radigan qiz Allohdan so'rayman. Shunaqa qizga loyiq hayot kechiryapsizmi hozir? Xudo xolasa shunga harakat qilyapman aka. Niyatingizga yeting. Niyatingizga yeting. Xo'p, so'nggi savolimda kuch nimada? Kuch birlikda aka. Kuch birlikda birlashishda. Birlashmasa birlashgan o'zar, birlashmagan to'zar deydiki, xuddi shunaqa narsada. Biz birlashsak, har doim xudo xolasa birinchi o'rinda bo'lamiz. İnşallah. İnşallah. Bugün mazaq suhbatlashdik, ancha sizlar ham tomosha qilib mazaq qildinglar, chunki men bugun hani keskin unaqa savollar bermadim. Men o'zim mazaq qilib gaplashdim. Ramazon tashrif uchun rahmat. Juda ham xursand bo'ldik. Kechqurun 11:30 da chaqirsak ham kelganingiz uchun. Ishlaringizga rivoj, Rizm promotionidagi navbatdagi jangingizda g'alaba tilab qolamiz va inshaalloh UFC kamarini olgan birinchi o'zbek bo'lasiz degan umiddamiz. Ishlaringizga rivoj. Rahmat aka.